Assalamualaikum hörmətli qarindaşlar. Gollandiya şoförlük pravası nəzəriyyə dərsimizə xoş gəldinglər. Bugün 23-cü dərs maşinni vaqtlı toxtatışqa dair ölgülük məşq suallar bilan tanışıb çıxmız. Bu dərsni anlaşdan burun bu dərsin nəzəriyyə qismi 22-ci dərs sözləngan. Şu 22-ci dərsini anlamagan qarindaşlar bolsa, aldıdan şu nəzəriyyə qismini anlayıb ötüb, ondan bu dərsdəki məşq suallarını görüb çıxışınlarını tavsiyə qılman. Qadamsa suallarını başlaylı. Sual deydi, yestat her stil o min paketçi bezorgen. Maqtat, yani siz hazır miyada bir paketni tapşırıp biriş üçün, paketni biriş üçün vaqtlıq toxtudunuz. Bu yol qoyulamdı, deydi. Yani vaqtlıq toxtu çeklengen 7 xil ahvalının birisi dal muş xil ahvalda, yani doğru xıtırokkin xeyli strip, yani sırıq ranglik tutaştırılgan sızıq. Yani bu meyli biz paketçi paketni nimani birish uchun bo'layli va qanday ahvol uchun bo'layli bu yer to'xtasak bo'lmaydi. Shu cheklangan ahvolning dal birisi shu buning javobi ne? Amma savol deydi, yestat her stil de vaqt fragen maqtat. Yani siz hozir bu yerda yo'l so'rash uchun tudingiz deydi, yo'l qo'yilamdi deydi. Bu ham dal cheklangan ahvolning birisi. Yani bu velosiped yolunun üstü toxtasak bo'lmaydi. Mayli yo'l so'rayli, mayli nima ish qilayli, hatto birisini chiqarib tushirish uchun bo'lsa-mu, toxtasak bo'lmaydi. Shu buning javobim o'xshashlam yo'q. 23-chi savol, yestat her stil en passager outlaten stoppen. Yani mashinangizdagi bir yo'lovchini mashinadan tushirish uchun to'xtadingiz, bu yo'l qo'yilamdi deydi. Qarasanglar line bus, yani avtobus yolunun üstü toxtabdı. Bu hem çeklengen ahvalının birisi. Şun bunun cevabı hem oxşaşlam yo'q. Hamdik sual, yahut her in passagerlardan outstoppen maqtat. Yani siz hazır miyada bir yo'lovchini mashinadan tushirish uchun to'xtadingiz bo'lamdi deydi. Qarasak avtobus bekit ekan, avtobus bekitining taxtasi bor ekan. Normalda avtobus bekitida stilsdan qilsak bo'ladi-ku. İşte birisini mashinaga chiqarish yoki tushirish uchun to'xtasak bo'ldi. Şun bunun cevabı ya. Hamdik sual, var is it verboden stilstan? Yani ikki rasmdan qaysida stilstan verboden cheklangan deydi. Yani A rasm qarasanglar, hozir to'xtagan yerda tutashtirilgan siriq siziq bor ekan, B rasmda uzuk siriq siziq bor ekan. Ügengen tutashtirilgan siriq siziq stilsdan cheklangan. Lekin üzük siriq siziqda parkering qilsak bo'lmaydi, lekin stilsdan qilsak bo'ladi-ku. Şu hozir ma rasmda stilsdan, yani vaqtliq to'xtatish cheklangani A rasm, tutashtirilgan siriq siziq. Şu buning javobi A. Hem king savol keldik. Mahüher iemand laten outstappen. Yani siz miyada birisini mashinadan tushirish uchun to'xtasangiz bo'lamdi deydi. Qarasanglar. Yani üzük siziq-siziqkan. Yani bu üzük siziq-siziqda parkering qilsak bo'lmaydi, lekin birisini mashinadan tushirish yoki chiqarish uchun va yoki yuktakni mashinadan tushirish uchun to'xtasak bo'ldi. Shu buning javobi ya. Endi en axırkı sual, mahüher iemand laten outstappen. Yani siz miyada bir adamni mashinadan tushirib qo'ysangiz bo'lamdi deydi-ku. En qarasanglar ma taxta bor ekan, stilstan verbod. Nazariya qismini so'zlagan to'q, bu taxta yo'lning qaysi tarafida bo'lsa, shu tarafda kuchga ega debchi. Hozir mashina dal mushu taxta bor tarafda to'xtabdi. Shu buning javobi ne? Resimde imtihanda pek kaymoqtirgan bir sual şekli. Muşnun oxşaş sualım oxşaş, taxtımı oxşaş. Lekin maşina yolunun karşı tarafı tuğan. Unda ahval astıda hə deb cevap verimiz. Çünkü yine maus stilstan verbod taxtısı yolunun qaysı tarafıda bolsa şu taraf küçük ege, karşı taraf küçük egemez. Mesela hazır ma resimde eğer maşina şu karşı taraftaki yolunun ma tarafı tuğan bolsa, ama taxtı var tarafda emas, yeni bir tarafda. O vaqtda ma sualının cevabı ya bo'ladi. Şu hem her qitimda imtihanga çoqum chiqadigan sualning birisi şu. Yani muşta şekilde berib, lekin mashina
Бәлкім тақты бар тарапta to'xtalgan va yoki taxti yo'q tarafda to'xtalgan. Şunun alay diqqat qılыңlar. Yani maşının turayotgan o'rni taxti бар tarafdimi va yoki taxti yo'q tarafdimi? Va yoki hatto tutashtirilgan siriq siziqmi faqat bir tarafdan kuchga ega. Yani shu mashina qaysi tarafda turyotidi, shunga alay diqqat qilinglar. Yani imtihonga ko'p chiqadigan savol shakllari shu. Bugungi darsimiz shu yerda oxirlashdi. Undan keyin qitimliq darsimizni ko'rishaylik. Omon bo'lgaysizlar.